80-84-yilda Toshkentda madaniy oqartuv texnikumida rassomchilik bo'limida o'qigan butun o'zbekistonliklar, kim eshitayotgan bo'lsa meni, mana bu gruppadoshlarimiz bugun mana Musulmonjon ikkinchi o'g'lini uylantiryapti. Ikkinchi to'yini. Ikkinchi to'yini. Musulmonjonga ham bir qaratib qo'ying. Biz kursdoshlarni Kursdoshlar, mana shu telefon qidirmoqdamiz. Videoni ostiga telefon nomerlar tashlaymiz. Kim ko'rsa, shuni aloqaga chiqsin. Andijon. Iltimos. Farg'ona. Farg'ona, Vodiy, Qo'qon. Toshkent oblasti, Toshkent shahri, Alo, ha, Baxtiyorjon. Surxondaryo, Qashqadaryolarga aniq Xorazm. nomerlari bor ular. Ular hozir yetib keladi. Ha, rahmat. Va birinchi navbatda to'yga, hozir kechqurun to'y bo'ladi, to'yga tayyorga turmani. Telefon nomerini ham qoldirib qo'yinglar, sizlarga chiqsin. Bittalasi nomerlar. Telefon nomerga yozasiz. Ayting, ayting mayli. Ayt. 99lik 911 064 1064 de. Uchta to'qqiz, uchta bir, 064 desang bo'ladi. Samarqand. Bo'ladi 99. Birontalarni aytingiz agar nomerlarni. Yana nomer ayting, aka. Men Forishdaman, Jizzax viloyati Forish tumandanman. Shu musulmon bilan 4 yil o'qiganmiz. Telefon nomerim 97lik 329 29 62. Shu nomerga murojaat qilaversin vodiydagi qishdoshlaringiz. Yusufjon, sizga ham rahmat. Sog' bo'ling, salomat. Yusuf studiyasiga omad. Yusuf studiyasiga omad. Layk bosib turasizlar. Yusuf studiyasi. Layk bosib turasizlar. Ha.